Jahon va o'zbek shou biznesi vakillarining Instagram sahifalariga joylashtirgan qiziqarli foto va videolarni e'tiboringizga havola etamiz. Ayni paytda umra safarida bo'lgan Kaniza barcha muxlislarini hayit ayyomi bilan tabrikladi. Doston Ubaydillayev onasining qabrini ziyorat qildi hamda muxlislarga ota-onalari hayotligida duolarni olishga ulgurish kerakligi haqida gapirdi. Azamat Ahrorov farzandlari uning hayotidagi mo'jiza ekanligi haqida post qoldirdi. 11 aprel sanasida taniqli xonanda Sharof Muqimov 42 yoshni qarshi oldi. Turk kinosining yulduzli juftligi Burak O'zchivit va Fahriye Evgen oilaviy hordiqni aks etgan surat bilan bo'lishdi. Aktrisa Rayhon Asadova muxlislarga yangi surati bilan ko'rinish berdi. Firuza Normatova Shahzod Sulton bilan bir paytda umra safarga borgani uchun ko'pchilik ularni turmush qurganiga chiqargani haqida post qoldirdi. Aktrisaning aniqlik kiritishicha, u safarga ota-onasi bilan borgan. Hech kimning nikohida emasman. Tuhmat qilib, shu yerlarda ham dilimga ozor bermang deb yozdi aktrisa. Partnyorim bilan bizni juftlik deb to'yimizda ham qilishga ulgurganlar, biz shunchaki yaqin do'stmiz. Juda ko'p birga ijod qilganimiz uchun bir-birimizni yaxshi tushunamiz. Qazinlarimizni ham. Umraga shaxsan men ota-onam bilan kelganman. Hech kimning nikohida ham emasman. Tuhmat qilib, shu yerlarda ham dilimga ozor bermang. Shunchalik baxtimni xohlasangiz, haqqimga duo qiling. Inshaalloh, albatta ikkimizga ham o'zimizga munosib juft uchraydi. Bir-birimizga juft so'rab shu yerda duo qilyapmiz deya post qoldirgan Firuza Normatova o'zining rasmiy Instagram sahifasida. Vohidjon Isoqov yangi avtomobil xarid qildi va quvonchini muxlislari bilan bo'lishdi.